Money.com. Yeah, Dior Production, Sergeli Garmoni. Boya qizisan, adang rozi bo'lmas ekan. Bizdagilarga в общем hayoti sani bermas ekan. Bo'ldi, yig'ishtiramiz, tarqalamiz, до свидания. Qo'limni qo'yib or ketsam maylimi? Yig'lama, ты чё, это hayot. Kambag'al odam emas ekan, всё не ебёт. Sizlar блатной, sizlar крутой, sizlar soqqanglar dush. Tachkalar, villalar, bizani cho'ntaklar bo'lsa bo'sh. Tachkalar yo'q, строго avtobus, tin-tiniga. Oddiy kvartira, oddiy kiyinish, butiklar, supermarket degan narsalar kerak emas. Shukur boriga qilib yuramiz, yiqilmasak bas. Maybdorman, aytchi, o'zing uchrashib boshlading. Gap yo'q, chiroylisan, menga ishongin. Sevaman, qochaman siz bilan dema, qo'y, не надо. Tinchgina bo'ldi, давай, детка, до свидания. Один строгий, толстый олигарх, direktor bank. Mana adam oddiy elektr, halol mehnat. Adini kamida 10 ta tachkasi bor. Mana adami tachkasi bo'lmasa ham, zato mehribon. Mehribon odamlarni ajratmaydi. Sanda yo'q narsa menda bor deb karillamaydi. Sani oying tilida cho'kkanlar. Mana oyim bo'lsa och qolgan kunimizda oxirgacha chidaganlar. Sani okang kayfusha, spontan borzi. Mana okam просто спокойный, серьезный, толковый, muomalasi чёткий, zo'rman deb katta ketmaydi. Sani brataning bo'lsa duxvagon, hech kimni mensimaydi. Farqi ko'ryapsanmi, farqimiz juda ham katta. Siz oddiy oila, sizlar золотая семья. Любой ish qo'linglardan shesti keladi-yo. Короче, boyi qizisan, вот и всё. Boyi qizisan, chunga nima qilay? Birga bo'lolmaymiz, детка, boymi. Sani boyligim bilan oilamni tiklamayman, kimdir kuchiga bo'p yurmayman, tushundingmi? Boyi qizisan, chunga nima qilay? Birga bo'lolmaymiz, детка, boymi. Sani boyligim bilan oilamni tiklamayman, kimdir kuchiga bo'p yurmayman, tushundingmi? Mayli, xo'p, san aytganing bo'lsin, borib olib qochib ketdim, xuy aytchi, to'q bormi? Birinchi okey manikiga boradi, sxodi publikaga o'ynaydi, xuli duxi vagoni, bitta shapaloq beriladi, brataning dumalaydi, adenga borib yig'laydi, adeni tanishlari tiqilib ketgan, bitta shapaloqga kattakon статья. Kimga kerak bunaqa лишний problema, а? Так что давай, детка, bye-bye. Ko'zimga ko'rinma, давай, просто прощай. Men o'zim yo'limni topaman, xavotir olma. San bilan bo'lmasligimga siqilayotganim ham yo'q, ishon menga. Yig'laverma senchi, mendan zo'ri topiladi. Oilangga oilasi to'g'ri keladigani. O'zingga o'xshagan chiroyli farzandlar ko'rasizlar. Eng baxtlilarni baxtlisi bo'lasizlar. Jahlimni chiqarma, bu keta qol. Serios gapiryapman, eshityapsanmi? Sur oyo davay bo'tdan, birga bo'lolmaymiz, не dagonmisan? Kallangni ishlatgan, yoqmayapsan, so'rgan заебало, всё, короче, потеряла скверный, вали нахуй домой, бегом. Manga yaqinlashma, вообще и в общем, sevgi закончилась, конец фильма, понял? Конец фильма, понял? Boyi qizisan, chunga nima qilay? Birga bo'lolmaymiz, детка, boymi. Sani boyligim bilan oilamni tiklamayman, kimdir kuchiga bo'p yurmayman, tushundingmi? Boyi qizisan, chunga nima qilay? Birga bo'lolmaymiz, детка, boymi. Sani boyligim bilan oilamni tiklamayman, kimdir kuchiga bo'p yurmayman, tushundingmi? Uzfunny.com.